Mana ukalar, xudo xohlasa, ertaman mandan boshladi ishlarni. Alloh xayrli qilsin. Barakasini bersin ilohim. 3 metrdan 6 metrgacha to'sinlarimiz bor. Mana yuklarimiz inshaalloh boshlandi bozordan, xudo xohlasa ertaman-da. Alloh barakasini bersin. Mana akalar. Mana ukalar, to'sinlarimiz go'zal, xudo xohlasa. Sifatli inshaalloh. Mana mana 3 metrli to'sinlarimiz. Baquvvat. Mana akalar. Bozorlar boshlandi, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. O, yo'lning narigi tomoni ham bizniki. Mana akalar. Adres Langar Metan. Uni nomerimiz 1255.